Qo'rqmaysizmi mensizlikning ohlaridan? Tishlaridan qo'rqmaysizmi g'ichirlagan qaro tunlar bo'g'zingizga qo'lin tirab, sog'insang-chi, sog'in deya pichirlagan. Qo'rqmaysizmi sizni qo'ysam sog'inmasdan, men yo'qlamas lahzalarcha qiynamasmi? Hijron degan tosh yurakli bir yalmog'iz sizni muzdek quchog'ila siylamasmi? Qo'rqmaysizmi devordagi soatingiz quloqlarni yoraman deb chiqillasa, ichingizga o't ketsa-yu tomirlarning qoni qaynab, qumg'on kabi biqirlasa? Qo'rqmaysizmi? Qayga boqmang ko'zingizda bitta siymo, bitta nigoh turaversa, boshqa manzil ko'zlaysiz-u yuragingiz yo'lingizni men tomonga buraversa. Qo'rqmaysizmi? Yo mardmisiz olamshumul? Necha alpni tiz cho'ktirgan ishq emasmi? Manaman deb ko'krak kergan zabardastlar o'sha ishqning bir ohiga yengilmasmi? Qo'rqmaysizmi? Nogoh qulab taxtu ravon, kun fayakun qilsa ishqni qismat birdan, siz dunyoda yursangiz-u sog'u omon, men so'ramay qo'ysam sizni Xudoyimdan. Qo'rqmaysizmi?